Assalomu alaykum aziz she'rsevar do'stlarim, hurmatli birodarlarim. Sizlarga o'qib beradigan she'rimiz bizlarni yo'qlaganlar. Kam bo'lmang, bekam bo'ling, bizlarni yo'qlaganlar. Charchamang, bardam bo'ling, bizlarni yo'qlaganlar. Bizni yoshga yetganda yarashib uy to'riga eng chiroyli jam bo'ling, bizlarni yo'qlaganlar. Kuz fasliga yetish ham katta gap tushunganga, yoshlarga hamdam bo'ling, bizlarni yo'qlaganlar. Ko'ngillar Ka'basini ziyorati mana shu, ob Kavsar Zamzam bo'ling, bizlarni yo'qlaganlar. 100 yoshda ham baquvvat, aqlu hushi bardavom, hurmati olam bo'ling, bizlarni yo'qlaganlar. Qaytar dunyo dedilar, Allohdan qaytsin sizga, uzoqmay dam bo'ling, bizlarni yo'qlaganlar. Malika bu she'rini 2007 yozdi. Tut yong'oq bodam bo'ling, bizlarni yo'qlaganlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.